Puli bola. Murodjon aka, o qo'chqorga nechi? Qo'chqorni oldingizmi? 20 ming dollarga oldik. 20 ming dollarga. Quloq qarang, quloq baqa atdim. Haqiqiy Tumshug'idan- zo'ridan. Aka, tumshug'idan ham bir 3-4 santimetr o'tyapti-da, deb turib aytaymi, aytmaymi endi o'sha. Unaqasi narxi yo'q Unaqa bizda. narxi yo'q bizda aka. Bizda xudo xolasa Bugun- arzon chiqadi. Arzon bo'ladi aka. Oxirigacha ko'rib laykni Videoni bosishadi. oxirigacha ko'rib, Laykni bosib, gumbillat. Bong bong aytib urib tursin, men narxni Ketdi. sindiraman aka, ishoning ketdi. Joningiz sog' bo'lsin. Boshladikmi? Bundan aka bir dona emas. Ko'p. Aka, serob aka. Oxirigacha ko'rishadi. Ko'rishadi, tamom Haqiqiy aka. tozalarini akalar. Oxirigacha ko'rib turing. Ketdi akalar. Do'ppili bola bugun oxirigacha qaytdi. Qaytdi. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimizda ashaddiy obunachilar. Bizni muntazam ko'rib yuruvchi aka-ukalar. Videoni boshidan aytib ketamiz. Mana shunaqa qo'chqorlardan hammamizga mingtadan nasib qilsin. Laykni tirsillatib, yaxshi niyat qilib bitta layk bosib qo'ying. Va xolosa bundan ham zo'rlaridan nasib qiladi akalar. Xo'p, biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar qishlog'i, o'sha arzonchi bola Do'ppili bolani yoniga kelganmiz. Assalomu alaykum obunachilar. Nima o'tirishmaydi Do'ppili bola? Issig'ini qarang Murodjon aka. Kun вообще yomon isiyapti, eshitdim. Xo'p, Bugun men narxni sovutib tashlayman, ishani. sovutib. Sovutaman narxni. Tars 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 Bugun soviydi. boru tars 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 video bo'ladi, eshitdingmi? Videoni boshidan oxirigacha ko'rib, laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat do'ppili bola deb tursa, bugun ishonaverib. Narxlar o'zgacha bo'ladi. O'tgan safar akangiz so'hmadimi? Yo'q, so'kdi, alamdan ham ishoning uchun ham mana bugun yana arzon. Yana arzon, yana Ha, so'kish eshitasiz. Yana so'kish. Eshitaveraman. Obunachilar, siz obunachilar uchun so'kish eshityapsiz, ha? Aka, eshitib Bir nima deb yozib ketishsa, ichlaridagi fikrlarini, yaxshi niyatlarini yozib Nima ketishsin. arzon qo'yib yubording deyapsiz. Yana qo'yaveraman. Farqi yo'q. Farqi yo'q, qo'yaveraman narxni. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'lmasam akalar, biz video syomkalarimiz boshladik. Xo'p, birinchisiga Ikki dona. ikki dona. Tozasidan. Tozasidan. Ha, o'sha. Накачанный sidan aka. Tig'idan. Вообще. Haligi bu ancha muncha qo'ydi boqolmaydigan odamlar uchun, ha, tozasini, Toza. sarasini boqaman deganlar uchun. Hojagalarim ko'rib damni oladi, ishani bu qo'ylardi. Boqsa bo'ldi. Akalar, lekin haqiqiy tiniq variantdan ekan. Qo'chqor sog'liq. Bitta qo'chqor, bitta sovliq. Buni sog'liq. Ha, buni Akalar, mana sog'liq buni aka. sog'liq ekan. Xudo xohlasa Mana o'zi tiniq qo'chqor varianti aka. ekan. Qo'chqor. Bo'ylarini ham o'lchab qo'yamiz. Metrda olib keling. Tishini ko'raylikchi buni. Aka hali Akalar, ikki tish ekan. Endi ikki tish qo'zidan endi yoribdi jonivor. Xudo xohlasa To'g'ri turmayapti. mana akalar, bo'yini xotirjam o'zlaring ko'rib olaverasizlar. Xotirjam. 80 80 80 ga olishaveradi. Olishaveradi. Bu qo'chqorimiz. Qo'chqor aka. Qo'chqorni lekin akalar haqiqiy tiniq suluv variantidan ekan akalar. Bu qaranglar, bu 85 ekan ha. Ha, 85. 85 chiqar ekan. 85. 85 ga olishaveradi aka. 85 ga 80 olishaveradi. 85 ga Lekin olishaveradi. qo'chqorimiz akalar вообще ketib yuborgan varianti ekan akalar, qaranglar jonivorni. Haqiqiy tishini ko'rsatib qo'yingchi bitta. Aka hali qo'zi bu. Qo'zi ekan Ha, akalar. qo'zi aka. Haqiqiy jonivorimiz o'tayam chiroyli Erkatoy aka. tiniq varianti. Buni haligisini bilmaysiz bu. Nima deydi? Кличка simi, кличка sini bilmaysiz. Xo'p, nima кличка si? Buni кличка si Murodjon aka gorilla. Gorilla. Ha, bu. O'ta erkatoy bu. O'ta erkatoy. Ha, вообще. Xo'p, Aka. bu narxlar dollarga chiqib ish qilib? Narxlar bizda so'mda bo'ladi aka. So'mda bo'ladi. To'lka so'm. Oxirigacha ko'rib turishadi. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib tursin bo'ldi aka, tamom. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi. Qo'chqorimiz nechi pul? Qo'chqorim dangal bo'ladiganini aytaymi? Xo'p, 5 million 8 ming so'mga olib borib beraman. Dollar pollar emas. Yo'q, 5 million 8 ming so'mga bo'lsa borib beraman aka. Shuni o'tib bersangizchi, do'ppili bola, men biror marta o'tib bermang deb so'raganmanmi? Bo'ldi aka, o'tib beraman. Tamom. 5 million 400 mingga ketdi. Bitta dangal so'radi, ketdi 5 million 400 mingga. 5 million 600 ming berishsin bo'ldi, baylab olishsin. Olib borib beraman o'zim. Eshitib turing. Mana shu qo'chqorni bitta iltimos 5,5 deb pastda chiqaraylik-da, sotaylik, eshitib turing. 5,5 ga ketdi aka. Yo, 50 ming so'm o'tasiz, Yo, bo'ldi. 5 5 million 450 ming so'mga. Joningiz sog' bo'lsin. Akasini so'ksa so'ksin, ha, Ey. qattiqroq so'ksin. Aka, ishonavering. Men obunachilarimizga bo'ladi, xolos. Shu bitta gap yozib keting, gap yo'q do'ppili bola deb emas. Hop, sovlig'imizga endi navbat. Sovlig'imiz akalar uzunligi o'ta uzun ekan, lekin haqiqiy bitta ham tug'magan, birinchi bolasini o'zlaring olasizlar. Akalar, xudo xolasa tiniq varianti. Murodjon aka laykni bosib tursa hali ishonavering. O'ta katta yangiliklar qo'l urib qo'ygan. Yangiliklari hali oldinda. O'ta katta yangilikka qo'l urib qo'yganmiz. Laykni bosib ishonavering. Qirsillatsa, Xudo xolasa yangiliklar hop, zo'r bo'ldi, bo'ladi. Sovlig'imiz nechi pul? Sog'liqda aka. 4 million so'mga beraman aka, dangali. 4 million so'mga borib beraman. Toza sovliq o'sha Arashanda haqiqiy o'zim qo'y qilib olaman. 3 million 700 ga ketdi. Yo'q aka. 4 million so'm bu aytganim bo'lmasa 100 ming so'm kam bersin. Bo'pti, 200 ming so'm kam berishsa 3 million 800 ga ketdi. Do'ppili Toza bola. qo'y bu bunday qo'ymas aka. Bo'ldi, toza qo'y, do'ppili bolada toza qo'y ham o'sha jaydari qo'y narxida. Tars video qilaylik, bu do'ppini ichida isib ketyapti aka. Buni ichida o'zi o'zgacha havo bo'lyapti bu yerda. Ishaning. Joningiz sog' bo'lsin. Ketdi akalar. Shoshilib telefon qiling, 3 million 800 ga ketdimi? Ketdi akalar o'zlar. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, qaranglar bir jup haqiqiy udoridan qo'yib yuboringlar, bir yuruvlarini ham ko'raylik. Haqiqiy odam maza qiladi. Tinig'idan akalar, maza qilib, zo'ridan boqaman deb yurgan aka ukalarimizga o'ylanishmasin. Dastavkasi Toshkentgacha. Toshkentgacha. Akalar, qaranglar, sovliqni ham jonivorni. O'ynab turgan Haqiqiy ikkovi ham tiniq variantlardan ekan. Sizga bir hafta garantiyasi bor aka. Qo'chqorimiz ham lekin dumba razrez hamma yo'q kelib ekan akalar. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing, bo'lmasam biz keyingi partiyalarimizga Aka, o'tdik. Qo'ylar uyaltirmaydi. Qo'ylar dumbasi ham, qulog'i ham, oyoqlari ham hamma yo'q o'ziga. Oyoqlari ham baquvvat ekan lekin akalar. Xudo o'ziga xolasa yarashgan aka. tinig'idan. Вообще. Tamom. Ketdi aka. 5 Joningiz million sog' bo'lsin. 450 ming 3 million 800 ming so'mga. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'lmasam akalar biz keyingi partiyalarimizga o'tdik. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Mana bo'lmasam akalar keyingi partiyamizga вообще tiniqlaridan Diyorbek ham kuchayib ketdi. Diyorbek Eplab olmay ketdi meni ham siz aka. haqiqiy kuchli qo'yga o'tib ketdingiz. Ha, bunday qo'y chiqargan bilayotgan bo'lsangiz. Davom etamiz mana Davom qo'ylar etamiz, chiqarishda. aka. Faqat O'zbekistonda toza qo'y ham chiqaramiz, ko'paysin aka. toza qo'ylar. Aka, u o'zimiz jaydari paydari qo'y umuman chiqarganman bilgan bo'lsangiz. Mana uni qaranglar akalar, qo'chqorlarni. Uchovi ham qo'chqor. Cho'vi ham qo'chqor Mana uni aka, qarang, shu jonivorni. tozasidan aka. Haqiqiy tinig'idan. 8 oylik shunaqa atrofida aka. 8 oylik atrofida. aka. Quloqlarini qarang, Toza Arashan jonivorlar. aka bu qo'ylar. eshitib. Hammasini quloqlari. Otasini, enasini hamma yo'g'ini tayinlab. Tayin. Telefon qilishsin aka. Telefon qilishsa Tushuntirib beraman, liniyasini boshqasini. Bunda aka. razrezlarni qaranglar akalar. Hamma yo'qlari ketib yuborgan Aka keyin tiniqlaridan. oriq poriq variant emas, yemini yeb turgan aka. Tiniq varianti. O'sha Qirg'izistonlik o'zimni bitta bratim bor, arzon berdi, arzon chiqarib beraman aka. Arzon chiqarib berasiz. Ha. Yeb ichishlari yaxshi. Yebichlariga bir hafta garantiya. Uchovi ham mana akalar, qo'chqorda xolasa tiniq qo'chqor qilib olaman deb qidirib yurgan aka ukalarimizga mana u yuzlarini qarang. Bunisi bodom gulidan ekan, ha, bunisi o'rtadagisi. Bu ham tinig'idan ekan akalar. Qo'yga qo'shishga ichadan keyin qo'yga qo'shsa bo'laveradi. Ozginadan keyin qo'shsa bo'laveradigan variant. Xo'p, narxichi do'ppili bola. Narxi aka bizda unaqa qimmat emas, o'zingiz bilasiz. Narxini ayting bo'ldi. Narxi aka ishanim o'ta arzon. Gapiring. Dangal. Ketdi aka 4,5 milliondan. Qancha? 4,5 milliondan olasiz. Yo'q, ha, do'ppili bola. Bunaqa arzon narx bo'lmagan ha. Ko'tarilib ketdingiz. Eshittiring, bo'ldi. 3 million 800 dan. 3 ta Arashan qo'chqordi. So'mdan aka. Yo 3 million 900 dan. 4 million 300 ming so'mdan aka. Do'ppili bola, eshittiring. Tars tars video qilaylik bo'ldi, ha. 4 million 200 ga ketdi. 4 million 200 dan. Ketdi aka. Issiq qarang. 4 milliondan ketdi. Gapni kerak. 4 milliondan ketdi bo'ldi. 4 million 200 ming so'mdan bo'lsa olib borib bering aka. Issiqdan bunaqa qilib, bir-birimizga havas emas. Ketdi aka. Bo'ladigan narx 4 million. Eshittiring, misol, to'g'ri, mana shu qo'chqorni bittasini ushlab olib 500 dollar, 600 dollar video bo'lyapti mana akalar, o'zlaring ham internet hamma yoqda ko'rasizlar akalar. Lekin mana shu bola haqiqiy bitta like bosib qo'ying, shu bolaga yengil narxda chiqarib beryapti. Haqiqiy shu bolalar yengil chiqaryapti. Narx-navolarni qarang mana, misol Bo'ylarni o'lchab qo'ygan 500-400 dollardan emas, bitadan bo'yni o'lchab qo'yaylik, narxini tars aytasiz, tamom. Real Akalar, bo'lsin aka. mana. Yerdan Shuni ko'rib olaverasizlar. O'zlaring tamom metrni mana shuni qo'yib beramiz, narigisiga qo'ying. Mana akalar, yerdan balandligi akalar. Hammasini shunday ko'rib olaverasiz. Biz o'zimiz ham aytmaymiz, boshqa ham bo'lmaydi. Mana, O'zlari ko'rishib olsin, xolis bo'lsin aka. mana akalar. Bo'ldi, tamom, narxidagi. Do'ppili bola. Akalar, lekin haqiqiy qo'chqor qilib oladigan qo'chqorlar ekan. Tozasi. Ketdi aka. Bo'ldi, boshqa gap sig'maydi. Bitta tamom o'zingiz ayting tamom. 100 ming so'mdan yana o'tib beraman, 4 million 100 ming so'mdan Toshkentgacha доставка qilib beraman. 4 million 100 ming so'mdan olib borib berasiz. Aka ketdi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar ketdi. 4 million 100 ming so'mdan yoqqanini olishsin, ha, tamom. Uchalahani bir joyga aka. Uchalahani bir joyga 4 million 100 dan olishsin ketdi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqa qiling. Nabodonda bittasini ham so'rashsa beraverasiz. Kelishaveramiz aka. Yo, shunday beraverasiz. Yo, Bo'ldi, men aka. sarig'ini olaman, unisini olaman, bunisini olaman. Buni endi ajratish so'zi bo'lmaydi. Pelis. Kelishasizlar telefon qilsa. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Hamma narsani kelishsa bo'ladi. Telefon qilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beradilar. Do'ppili bola. Haqiqiy tiniqlaridan olasiz, maza qilib boqasiz. Mana shu uchovini ichidan o'zim chiqarib beraman. O'zim bitta o'sha mana shu uchta qo'yni ichidan chiqarib berib olsa, 4 million 100 ming so'mga chiqarib beraman, bo'pti aka. Bo'ldi, tamom. Joningiz sog' bo'lsin, O'zlaring akalar. tanlashib olsang. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing, bo'ldi, tamom. Haqiqiyligiga bundaqa garbonos kelgan tiniq variantidagi qo'zi qo'chqorlarni olasiz. Bo'lmasam shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Biz keyingi partiyalarimizga o'tdik, akalar. Bo'lmasam, akalar, keyingi partiyamizga qanaqalari? Arashan qo'zlaridan. Tozalaridan. Tozalaridan aka. Bu qo'chqormi? Qo'chqor aka bu. Qo'chqor degan haqiqiy tozasidan ekan, ha. Bular qo'shib yuborishadi. Shunday qo'shib yuborishadi, ko'paytirishaveradi. Aka, bu yerda ikkita So'liqlarni qo'chqor. qaranglar, akalar. 2 dona qo'chqor, Ha, 4 dona so'liq. Ha. Haqiqiy tiniqlaridan. Arashanni o'sha qo'ziligida o'zim katta qilay boqaman degan akalarimizga. Akalar, lekin haqiqiy zo'r ekan. Mana so'liqni ham bitta ko'ringlar, akalar, mana qaranglar. Yuzlarini qarang, jonivorni. O'shancha o'shani do'ppili bola. Haqiqiy, akalar, lekin tiniq variantdan ekan. Mana qarang, jonivorni. Dumbar razrezlari ham o'ta tiniq. Juni to'sib qolyapti-yu, lekin o'ta ham, akalar, kelishgan klass variantdan ekan. Xo'p, 4 dona sog'liq, 2 dona qo'chqor. Aka, yosh oyliklar aka, 4 oylik atrof. 4 oylik atrofida. Akalar, lekin haqiqiy tozasini olaman deb, tinig'idan olaman deb yurgan, qidirib yurgan aka ukalarimizga tashlab qo'yaveradigan variantidan ekan, akalar. Tez like'ni bossa, qarindosh gruppalarga, do'stlar gruppalarga Tarqatib qo'yishaveradi. Xo'p, yeb ichishlari yaxshi. Yebichar aka sinovdan o'tdi. Yana bir hafta sinovga beraveramiz. Bu qaranglar, mana shu kattasi qo'chqor ekan lekin, akalar, mana shu qo'chqordan bolani olib, uyingizda ko'paytirib yurasiz, akalar. Ham aka o'zi bilan ta. Qo'chqori ham o'zi bilan, mana, akalar. Bo'ldi, narxida gap, do'ppili bola. Narxi keladigan bo'lsa, aka, dangal gapiraman, unaqa 3 Xo'p. million 28 ham yo'qlar aka. 2 million 700 Dollar ming so'mdan pollar ham yo'q. Olib borib beraman 2 million 700 ming so'mdan. 2 million 400 dan ketdi, do'ppili bola. 2 million 400 dan, 2 million 400 dan emas aka, mana 2 million 600 dan beraman. Boladag'ani bu. Tamom. Boshqa gap so'z yo'q. O'tib bermaysizmi? Yo, o'tib beradigan bo'lsa aytdim, biroz gapimiz o'tib beraman. Bo'ldi, 2,5 milliondan ketdi, do'ppili Yo, bola. aka. Do'ppili bola, otangga rahmat deyishadi, bo'ldi, olib borib berasiz. Oltita tozasini, Bo'ldi, aka, gap haqiqisini. yo'q, olib borib beraman. To'g'ri tushuning, undan u yog'i Ketdi, bo'ldi. Men ham u anchalik yo'q qoladi. Bo'ldi. Bo'pti. Dangal ayting, bo'ldi. 2 million 550 dan bo'lib ketdi. Kommentariyaga otangga rahmat deb qo'y. 2 million 550 dan. Ketdi aka. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Ketdi. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Haqiqiy zo'rlaridan boqaman deb qidirib yurgan aka ukalarimiz shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 2 million 550 ming so'mdan 2 dona qo'chqor, 4 dona urg'ochisi. Lekin, akalar, mana shu ham urg'ochi ekan, qaranglar. Mana shuni o'zini puli yaqinda, xudo xohlasa. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqib, tinig'ini boqaman deb yurgan. Mana uni ham qarang, bu ham sog'liqmi? Bu ham haqiqiy tinig'idan ekan lekin, akalar. Qaranglar, jonivorni. Maza qilib o'zingiz ko'paytirib yurasiz. Haqiqiy sog'lom tiniq varianti. Yurgisi kelmaydi buni. Yerda yurgisi kelmaydigan variantlarda. Bo'ldi, 2 million 550 ming so'mdan. Otangga rahmat do'ppili bol deyishadi. Toshkentga Joningiz sog' bo'lsin. Ketdi, akalar. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing, bo'lmasam ulgurmay qolishingiz mumkin. Bo'lmasam, akalar, biz keyingi partiyamizga o'tdik. Egizak qo'zlardan ham Egizaklardan ham kelgan. Egizaklardan ham kelgan aka, keyin puli yengil bo'ladi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing, bo'lmasam, akalar, biz keyingi partiyalarimizga o'tdik. Bo'lmasam, akalar, keyingi partiyamizga qanaqalari? Egizaklaridan. Egizaklaridan, haqiqiy tiniq variantlaridan. O qaranglar, jonivorni. Mana, Ikkita orqadagisi mana to'xtab turing. Hop, mana. Mana shu ikkitasi egizak. Egizak. Ha. Qo'chqor. Qo'chqor bular aka. Bular qo'chqor, Ha, lekin akalar, qaranglar, hey, hamma yo'g'i bir xil ekan jonivorlarni. Bu ikkovichi, Ikkalasi urg'ochi. bu ikkovi urg'ochi. Bular ham bitta qo'ydi bolasi. Ha. Akalar, o'g'loni qaranglar, haqiqiy tiniq variantlardan ekan. To'rovini qo'shib, maza qilib zotoli ko'paytirib yuraverasiz, akalar. Haqiqiy tiniq variantlaridan. Tozasidan. Boladan aka. 2 dona qo'chqor, 2 dona so'liq. Yosh oyliklari qanaqa? Yosh oyliklar aka 3,5 oylikdan shunaqadan. 3,5 oylikdan. Akalar, zo'ridan boqaman deb yurganlar bormi? Shunday tashlab qo'ying, zo'ridan boqaman deb yurgan aka ukalarimizga xudo xohlasa, mana 2 dona sovlig'ini qaranglar, akalar. O'zi ajraydi aka. Haqiqiy tinig'idan. Zo'ridan mana, akalar. Xo'p, yeb ichishlarichi? Ichariga aka bir hafta sinov olish. Bir hafta sinab olishaveradi. Nechi puldan? Dangal gapirayman. Ha, bitta tars. 2 million 650 dan ketdi aka. Yo, do'ppili bola. 2 million 350 dan 2 bo'ldi. million 600 dan berishsin bo'ldi. Tamom. 2 million 350 dan ketdi. 4 dona shu egizakchilarni menga chiqarib yubor deyishadi, 2 tamom. million 600 dan aka. Do'ppili bola, o'zingizga o'xshang bo'ldi, tamom. Mard bolasiz u. Yana 50 ming so'mni o'tib beraman. 2 Qancha? million 550 dan. Ketdi. 2 million 400 dan ketdi. Xohlasizlar ikkita qo'chqor bolaligini olsin, qo'chqorligini olsinlar, xohlasizlar sog'liqligini olsinlar. Farq. Bo'lib ham sotaverasiz. Sotaveraman aka, bo'lib ham. Ketdi. Bir joyga olishadi, bo'ldi, eshiting. 2 million 450 ming so'mdan ketdi, tamom. 2 million 450 ming. Ha, olib borib Bir berasiz. joyga olishsin bo'ldi. 2,5 million so'mdan beraman. Yo, Tamom. eshitib turing. Bo'lishsa bo'ldi, mana 2,5 million so'mdan bir joyga 2 Yo, million 450 ta olib borib berasiz. Bo'lishsa aka 2,5 million so'mdan to'g'ri kelmaydi. Haqiqiy tinig'i. Bo'lishsa 2 million 550 dan dedim. Yo, eshitib turing, bir joyga olishadi, bo'pti, 2 million 450 dan bo'ldi. Ketdi. Jon insof, aniqmi? Ketdi aka. Ketdi akalar. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Tamom, shu bolani o'zi yetkazib beradi akalar. Egizaklar chiqarib yubordik. Egizaklarni chiqarib yubor deysiz. Ha. Bir joyga olsangiz akalar 2 million 450 ming so'mdan ekan. Mana egizak qo'chqor bilan egizak sog'liqni qo'shib qo'yishsa bir-biriga bitta haligi onani bolasi emas, yo'qsa bitta haligi zotdan emas. Quloqlarni qaranglar. Hammasi Bir-biridan otasi boshqa, egizak qo'chqorlar sog'liqlari. Qo'shishaveradi xotirjam. Akalar, Keyinchalik o'sha va uylariga qo'y to'lib to'ladi ketadi. aka, ishani. Joningiz sog' bo'lsin. Ketdi akalar. Toshkentgacha aka, 2 million 450 ming so'mdan haqiqiy sog'lom tinig'idan qidirib yurgan aka ukalarimiz shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam akalar, biz keyingi partiyamizga o'tdik. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Доставка miz Toshkentgacha aka. Undan oyog'i kelishilgan holda qilib beryapsiz lekin, ha. Ko'proq bir 10 ta, 15 ta olinadigan odam bo'lsa, Samarqandga Shu bittaga ham kelishyapsiz. Kelishyapti. Telefon qilishaveradi. Telefon qilishsin aka. Endi unaqa lovsizlik qilib O'zbekiston bo'ylab boshqa gap so'z bo'lmagan gap kerak yo'q aka. Ketdi aka. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'lmasam akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Tamom. Ulgurmay qolishingiz mumkin. Keyingi partiyalarimizga o'tdik akalar. Akalar, so'nggi partiyamizga haqiqiy dorlaridan olib qo'yibdilar. Diyorbek ukamiz xolasa tiniqlaridan, Ha, Novvotidan aka. Novvotidan. Ha, Novvotidan aka. Udoridan. Haqiqiy qo'chqormi, sog'lommi bular? Uni qaranglar, jonivorlarni. Oddiysidan emas, dur Novvot bo'ladi. Duridan. Duridan aka. Mana, mana shunisi qo'chqor aka. Mana shunisi Qo'chqorga bir qo'chqor. baho berishsin. Qo'chqorni qulog'ini qaranglar akalar, qulog'i o'tayam bo'lakcha ekan. Buni aka Haqiqiy bitta jentraga bermadim. Buni bitta jentraga almashilmadi. Jentraga almashilmadi. Haqiqiy tinig'idan ekan qo'chqorni qaranglar akalar. Lapatki quloq deganidan ekan, ha, dumbalarni ham qaranglar. 3 donasi sog'liq. Shuni qo'shiladi 2 oylikdan. 2 oylikdan. Eshitib turing. Buni qimmat ekan, boshqa ekan deyishmasin aka. Arzani o'zi tushungan odamga ishonavering. Dollar pollarda emas. Dollarda emas aka. Uni Zot qaranglar, tozalik uchun aka. Zo'rini olaman deb boqaman deb yurgan aka ukalarimizga xudo xolasa. Tinig'idan. Вообще. Hop, 3 donasi sog'liq, 1 donasi qo'chqor. Ha. Ana shu ko'rsatganim qo'chqor aka. Haqiqiy aka, lekin akalar zo'ridan boqaman deb yurgan aka ukalarimizda xolos pulini ham yengil qilib berasiz. Pulingizda xolos yengil aka. Yeb ichishga yeb ichib qolgan hammasi. Aka bir hafta sinab olishaveradi aka. Narxchi. Narxini aka bitta gap gapirayin aka. Bittada tars. Sig'ib ketdi. Qo'chqorni qarang, mana shu qo'chqorni o'zini narxini ayting chiqani, o'sha hammasi bitta o'zini olyapman. Hamma ham narxda boshqalar misol dollar pollar qo'yadi-yu shu qo'chqorni o'ziga. Hammasini shu narxda olishadi-yu, qani. Dangal gapirayin. Bo'ldi aka, 2 million 350 dan ketdi. Tamom, boshqa gap. 50 ming so'mdan o'tasiz. Yo, bir Yo, so'mdan o'tasiz. 1000 so'mdan. O'tasiz, tamom, o'tasiz. Yo'q. Tek 2 million. Achchig'imga tegmang meni. 2 million 300 da. 2 million 350. Bo'ldi, video chiqmay qolar ekan, do'ppili bola, tamom bo'ldi. Aka, siz nima qiling? Yaxmang jinnini aka. Oxirida yo'q, Diqqat to'qmalyapman aka men. iloji yo'q, iloji 2 yo'q. million 350 dan bo'ldi ketdi. Yo, 2 million 300 ming so'mdan ketdi, do'ppili bola bo'ldi. To'rtta oxiridagi navbatchalarni jo'natib do'ppili bola deyishadi, hoji bolangiz. Arzani yo'q aka. Bo'ldi, ketdi. 2 million bolada bo'ladi. 2 million 300 dan do'ppili bolada bo'ladi-da, bo'ldi bo'lsa. Bitta gap gapiraman bu boshqa 1000 so'm. Ishonavering. 200 ming so'm разница qilagan, 100 ming so'm qo'shib beraman. Yo'q. Yo, Past- endi. Shundan past ketadimi do'ppili bola? Bo'lmadi. Bo'ldi 2 million 300 dan ketdi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, ketdi 2 million 300 ming so'mdan haqiqiy tinig'lari. O'shani ham 1000 dollar, 2000 dollar emas. Hammasini ketdi, tamom. Xudo xolasa tozasidan boqasiz. Aka, 2 oylikdan deyapman. Borgandan keyin kichkina ekan, u ekan, bu ekan. Zotiga olishadi, Zotiga go'sht yo'nalish, olishadi. po'sh Ha, yo'nalish emas. unaqa Akalar, lekin buni tushungan odam o'zi tushunadi. Tamom akalar, mana shu qo'chqorni puli. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Boru. Shu Shu yosh oyligini aytganimizda bilib olishlari kerak. Bilib olishlari tayin. Bu qo'chqorni qarang, akalar. Bo'ldi, tamom. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Buni aka zoti bo'lakcha narsada, joni kichkina bo'lgani bilan zoti. Zot o'zlari katta qilib olib, xudo xohlasa tiniq qo'y qilib olasizlar, akalar. Yebishi hamma yo'g'i joyida, aka. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing. Bo'lmasam biz video syomkalarimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Do'ppili bola. Bosib qo'yishgan bo'lsa bo'ldi. Esdan chiqib qoldi ular aka, endi bosin. Like bosib qo'y, shuncha ko'ra like bosmadingiz a? Tamom. Ketdi. Bo'lmasam akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing, shu bola o'zi yetkazib beradi. Aka, xudo xohlasa bor, yangiliklarni aytdim, dorilardan qilib qo'ydim dedim. Dorilaridan bo'ldi yangiliklardi. Mana shu qo'zini puli, akalar, hammasi. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, bo'lmasam biz keyingi partiyalar, keyingi partiyamiz yo'q-a. Issiq o'tdi haqiqiy. Sizga ham, sizdan do'ppini kiyib Sog' va salomat bo'linglar, akalar, Sizdan bo'lmasam. do'ppini kiyib olasiz. Do'ppini men kiyamanmi endi? Bo'ldi, akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqing, bo'ldi, tamom.